بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayram munosabati bilan dam olish damiz. Shuning uchun bugun biroz navbatdan tashqari suhbatlarimiz ko'paydi. Yig'ilib qolgan gaplarimiz, yig'ilib qolgan muammolarga munosabatlarimiz, mavzular orasida yana bir kechki suhbatimizni boshlaydik dedik. Alloh subhanahu va taolo gaplarimizda o'zining roziligidan boshqa tomonga burilishdan o'zi asrasin. Xato nuqsonlarimizdan Haq subhanahu va taolo bizlarni poklasin, to'g'ri hidoyatli gaplarni qalbimizga ilhom qilsin. Barchalarimizni Alloh o'zining roziligi yo'lidagi amallarda birlashtirsin. Mavzuni erkinroq mavzu tanladim. Musulmonlar har doim imtihonda bo'lishligi to'g'risida mavzu tanladim va biz nima qilishimiz kerak musulmon ummat. Tilimiz har xil bo'lishi, irqimiz, millatimiz, joyimiz, kelib chiqishimiz nima bo'lishdan qat'iy nazar, biz musulmonlar modomiki imtihon dunyosida, sinov maydonida ekanmiz, qaysi yo'lni tutsak tezroq manzilga va yaxshi natijalarning ro'barosidan chiqamiz. Bu narsalarni bilib, o'rganib, tajribadan, tarixdan ko'p narsalarga ko'rib xulosalarni olishimiz kerak. Zotan islom ummatining yer yuzida boshqa ummatlar, boshqa jamiyatlarning ichidagi taomning ichidagi tuz kabi ta'm beradigan ummat ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Ya'ni biz o'zimizni kim ekanligimizni oldin bilib olishimiz kerak. O'zimizga to'g'ri baho berishimiz kerak. Agar siz, men, u, yoningizdagi o'tirgan odam kim ekanimizni, bizni Alloh subhanahu va taolo nima uchun bu insonlar orasidan tanlaganini va bu maqsadning ulug' maqsadlarga yo'naltirilganligini ajratib bilib olsak, keyin qilayotgan ishlarimizda ba'zi manfaatlarni ustidan ko'ra kattaroq manfaatlarga erishamiz. Haq subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Sadaqallahu al-azim. Kuntum khayra ummatin. Sizlar ummatning eng yaxshisi bo'ldinglar. Va ukhrijat linnas. Odamlar uchun chiqarildinglar. Ya'ni bu uhrijat kalimasi qasddan, maqsad bilan boshqa odamlarning manfaati uchun chiqqanimizga dalolat qiladi. Uhrijat linnas, bu yerdagi lom manfaat uchun, insoniyat manfaati uchun xizmat qiladigan ummatmiz biz. Musulmon ummati shunday bir ummatmizki, butun insoniyatga bizning manfaatimiz tegish kerak. Afsuslar bo'lsinki, biz o'zimizga manfaat bera olmayapmiz. Hamma zararni o'zimizga beryapmiz. Boshqalar bizdan manfaat olish kerak edi, bizdan foydalanish kerak edi. Biz butun insoniyatga foyda keltiradigan, odamlar uchun xos tanlab olib chiqarilgan Allohning eng yer yuzidagi yaxshi ummati deya guvohlik bergan ummat edik. Ming afsuslar bo'lsinki, biz o'zimizga o'zimiz zarar berishlik bilan ovoramiz. Islom tarixi, islom ummatining ularga qarshi bo'lgan muxoliflarning tashqari hujumlaridan biror marta yengilmaganligiga guvoh. Islom tarixi, islom ummatining tashqaridan bo'lgan muxoliflar hujumiga biror marta yengilmagan. Qayerda
yengilish bo'lgan bo'lsa, ilk avval Uhuddan boshlab shu bugunga qadar islom ummatining yengilishiga ichimizda bo'lgan ixtiloflar, ichimizda bo'lgan johillarning o'zlari loyiq bo'lmagan ishlariga urinishlari sabab bo'lgan. Vaholanki biz uhrijat linnas ummatidik. Kuntum xoyra ummatin edik. Bu ummatning eng afzali edik. Eng yaxshi insonlar sifatiga loyiq zotlar edik. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, dushman qarshisida yengilishlik bilan har doim hazimatga uchraganimizda ichimizdan bo'lgan ixtiloflar sabab uchradik. Ixtiloflarning asosi nima? Ixtiloflarning asosi jaholat botqog'iga botib turganlarning ma'rifat maydonidagi javlon urushlari sabab. Jaholat maydonida turib "Men ma'rifatli odamman, menga ergashinglar" deb odamlarni balchiqqa, botqoqqa tortayotgan odamlar sabab bo'lgan. Biz sahobalarga ta'na qilmaymiz. Sahobalardagi xos Uhud maydonidagi jang, o'sha mag'lubiyat, o'sha hazimat ummatning foydasiga bo'lgan. Ichkarida kamonchilar aytilgan joyda turmaganligi sababli yutqizishgan. Qadari ilohiy natija Uhud jangida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak tishlari singan. Yonoqlariga dubulg'aning temiri kirib ketgan. Chuqurga tushib ketganlar, o'ta qattiq aziyat bo'lgan. Hamza radhiyallohu anhu shahid bo'lganlar. Bir qancha sahobalar shahid bo'lishgan. Sahobalardan ba'zilari qochishgan. Bu sahobalar hayotidagi ish. Ilohiy vahiy nozil bo'lib turgan vaqtdagi hodisa. O hodisa ummatga ibrat bo'lgan. Ey ummat, kuntum xoyra ummatin. Sizlar eng yaxshi ummat edinglar. Uhrijat linnas, odamlar uchun manfaat uchun chiqarilgan ummat edinglar. Sizlarning ichinglardan ixtilof bo'lsa, sizlarning ichinglarda aytilingan vazifada odamlar turmasa, o'zlarining vazifasini o'zlari bajarmasa, tashqaridagi dushmandan yengilasizlar dedi Alloh taolo. Nusrat sizlarda emas, nusrat Allohning qo'lida ekanligiga ishora edi Uhud. Undan keyin barcha janglar, barcha mujodalalarda bu ummatning ichidagi johillar, bu ummatning ichidagi o'z vazifasini layoqati bilan amalga oshirmaganlar sababli biz ixtiloflarga tushdik. Kuntum xoyra ummatin. Sizlar ummatning eng yaxshisi edinglar. Uhrijat linnas, odamlarga manfaat uchun chiqarilgan ummat edinglar, sifatinglar nima edi? Bu sifatga qanday erishdinglar desa, ta'muruna bil ma'ruf. Ma'rufga buyurardinglar. Amri ma'ruf qilardinglar. Va tanhauna anil munkar, munkardan qaytarardinglar. Va tu'minuna billah. Amri ma'ruf nahi munkar layoqatini iymon asosida qilardinglar. Bu kalimalar dunyo qadar haqiqatlarni o'z ichiga oladi. Amri ma'ruf nima o'zi? Amri ma'ruf ma'rufga buyurish. Ba'zi jamoalar ta'kidlaganidek, xususan o'sha hizbiy jamoalar. Amri ma'ruf uchun faqatgina biz o'sha mirshab tashkilotlarini qilishimiz kerak. Xalifani o'rnatishimiz kerak. Xalifa unga buyruq qiladigan askarlarni tayyorlashlik kerak. Askarlar qo'li ostida odamlarni amri ma'ruf qilish kerak, nahiy munkar qilish kerak degan ma'nolarning o'zigagina chegaralanmaydi. Ya'ni islomni siyosiylashtirish kerak degan tushunchalar bilan biz ummatni o'sha o'zlari layoqatli bo'lmagan mavzuga tortayotgan odamlarni qo'liga bermasligimiz kerak. Amr ma'ruf nozik mavzu. Amr ma'rufning har bitta doirasida odamlar o'zlari mas'ul. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Kullukum ro'in, kullukum mas'ulun an ro'iyatihi." Hammanglar ro'isizlar, boshqaruvchisizlar, cho'ponsizlar, qo'l ostidagilardan mas'ulsizlar dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Mana shu amr ma'rufning doirasi. Ayol bo'lsangiz eringizni moli mulkiga, obro'siga, arziga, oilasiga, makoniga mas'ulsiz.
qo'l ostingizdagilardan so'ralasiz, sizga berilgan omonatlardan so'ralasiz, o'g'lingizdan so'ralasiz, qizingizdan so'ralasiz, siz so'ralasiz, siz ulardan so'ralasiz. Er bo'lsangiz ayolingizdan so'ralasiz, o'g'lingizdan so'ralasiz, onangizga qilgan xizmatingizdan yoki undan qochganingizdan so'ralasiz. Aka bo'lsangiz ukangizdan, opa bo'lsangiz singlingizdan, har kim o'zining mas'uliyatidan so'raladi. Buning nozik nuqtalari ba'zi mavzularda amal qila olmay qolishlikdan ko'ra o'zi bilmagan doiralarga kirib men mas'ulman deyishlikning xatarini bilmayapmiz biz. Kamonchilar o'zlarining kamon vazifalarini qilib turgan paytlarida Uhudda g'alaba qilib turishgan edi. Kamonchilik mavzusini tashlab g'animat mavzusiga kirib ketganlari uchun ummatga qattiq zarba bo'ldi. Orqadan Xolid ibn Valid kirib keldilar. U paytda mushriklar tarafda edilar. Nahiy munkar. Nahiy munkarni ham o'ziga yarasha doiralari bor. Tarozulari bor. Muttafaqun alayh narsalarda nahiy munkar, muxtalifun fih bo'lgan narsalarda nahiy munkar va boshqa bir qancha mavzular bor. Bularni biz to'minuna billah sifati bilan qilishimiz kerak. Allohga iymon keltirgan mu'min musulmon ummat sifatida qilishimiz kerak. Allohga keltirgan iymonimiz nimaga buyuradi? Amr ma'ruf nahiy munkardagi mas'uliyatimizni o'rganishga buyuradi. Islom tushunchalarida musulmon ummati uchun nima manfaat keltira olamanman degan tushunchada Allohni huzuriga borgan paytimda bu ishimga ajr olaman, xato qilsam bu ishimga istig'for aytaman degan tushunchada bu ishga kirishishimiz kerak. La as'alukum alayhi min ajr. Sizlardan men ajr so'ramayman. In ajriya illa ala robbil alamin. Mening ajrimni faqat va faqat Alloh subhanahu va taolo butun olamlarning Robbi bo'lgan zot beradi degan tushuncha bilan amr ma'ruf mavzusiga kirishimiz kerak. Mavzu derin, ya'ni mavzu chuqur, o'ta qadimiy ko'hna mavzu. Bu mavzuni yechimi qayerda? Nima qilishimiz kerak? Islom ummati imtihonda, musulmonlar har doim imtihonda. Bizning boshqa ummatlardan ustun tomonimiz boshqa ummatlardan ko'ra Alloh subhanahu va taolo o'zi guvohlik bergan yaxshi ummatligimizning sabablaridan biri bo'layotgan ishlarning hammasida ajr olamiz. Yoki qilgan xatolarimizga kafforat olamiz. Ummat o'laroq qilayotgan ishimizning natijasini olamiz biz. Boshqa ummat bu tushunchadan uzoq. Islom ummatdan boshqalar qilayotgan ishlarini faqat moddaga bog'lashadi. Dunyo matosiga bog'lashadi. Va islomga dushman bo'lgan millat, islomga qarshi bo'lgan jamiyatlar hech qachon tinch turishmaydi. Hech qachon. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Xiro g'orida Iqro bismi robbikallazi xalaq oyati nozil bo'lgandan to vahiy oxiriga oyat tushib tugab, Qur'on tugal bo'ldi, din tugal bo'ldi. Al yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakumul islama dina oyati nozil bo'lgunga qadar mushriklar, munofiqlar, kofirlar, boshqa din vakillari tinch o'tirishgani yo'q. Har doim hujum qilishdi. Ahzob voqeasini eslang, Hudaybiya voqeasini eslang, Badrni eslang, Uhudni eslang, Xandaq g'azotini eslang. Hamma g'azotlar Islom ummatini yo'q qilishlik uchun dushmanning harakati bilan to'la bo'ldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu dunyoni tark qilib ketganlaridan to bugungi hozirgi soatgacha ham islom dushmanlari tinch o'tirishgani yo'q. Ular shunday tashkilotlar qurishdiki, shunday jamiyatlar qurishdiki, shunday fondlar tashkil qilishdiki, Islomni tamomila yer yuzidan yo'q qilish yoki insonlarning zihniyatlarida islomni Qur'onning kitobni o'zida qolishligi bilan ta'minlashga urinishdi. Ma'lum bir muddatga qo'llaridan keldi bu ishlarni qilishdi. Yil milodiy sana bilan
Andalusiyada Ispaniya, bugungi kundagi Ispaniya. Katolik cherkovining rohiblari ikkita josusni vazifalantirishib, katta miqdorda unga pul berishib, mablag' berishib, Madinaga jo'natishadi. Madinai Munawvaraga. Musulmon libosini kiydirishib, soqol musulmoncha qo'ydirishib, boshiga salla o'ratishib, buni Madinaga jo'natishadi. Vazifa nima? Vazifa payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qabrlarini kavlab, muborak jasadni, muborak badanni u joydan o'g'irlab olib, Andalusiyaga, Ispaniyaga olib borish. Ikkita josus Madinaga keladi. Vazifalari ma'lum. Odamlarga biz musulmonlarmiz, Andalusiyadan keldik. Haj qilamiz bu yil. Haj mavsumiga kelgunga qadar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning masjidlarida namoz o'qiymiz, Baqiyni ziyorat qilamiz, Qubo masjidiga boramiz deb odamlarni ishontiradi. Pul ko'p. Butun boshli dushman katta miqdorda pulni bergan Madinaga keladi. Ikkita odam. 1161-yil. Bular odamlarga ihsonlar, sadaqotlar qiladi. Kechasi bilan uylarida yotsa-da, erta tongda Bomdodga kelishadi. Bomdoddan oldin Baqiy qabristonini ziyorat qilishadi va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qabrlari atrofida aylanishadi, namozni o'qitishadi, o'qishadi, Quboga ketishadi. Kunlik vazifalari shu. Hech kimdan hadiya olishmaydi. Kim hadiya bersa, hech kimni quruq qaytarishmaydi. Har kuni roza tutishadi. Asli josuslar. Bir tunida Shom valisi Nuriddin Mahmud Zangi rahimahulloh Saljuqi amirlardan Nuriddin Mahmud Zangi Oqsungar nomli turk asllik odam, ya'ni bizning millatdan bo'lgan zotlardan tahajjud o'qib bo'lib Bomdodgacha biroz uxlay deb ko'zi ilinadi. Ko'zi ilinganda tushida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kiradilar. Ikkita suratni ko'rsatadilar. Mana bu ikkita odamdan meni qutqar, ey Nuraddin, qutqar deydilar tushlarida. Dod deb baqirib o'rnidan turib ketadi. Hayron bo'ladi, terlab ketgan, qo'rquv bosyapti. Bu qanaqa tush bo'ldi ekin deydi, suv ichadi, biroz o'ziga keladi, yana tahorat qilib 2 rakat namoz o'qiydi. Yana ozgina ko'zim elinsin deb yotadi, yana xuddi shu suratni ko'radi, shu vaziyatni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tushiga kirib, "Ey Nuraddin, turoningdan meni qutqar bu ikkitasidan" deydilar. Yana baqirib o'rnidan turadi. Keyin o'zini vaziri bor, Jamoliddin Musili. Turklar Mavsili derken, o'zi Musili bo'lish kerak. Jamoliddin Musili eng dono vazirlardan biri. Uni chaqiradi. Shunaqa tush ko'rdim, shunaqa vaziyat. Nima deysan desa, bir gap bor. Tayyorgarlik ko'ring. Boraylik Rasulullohning qabrlariga. Madinai Munawvaraga. Ular amir, Saljuqiy amirlardan bir qancha askarlar bilan Madinaga kelishadi. Madinaga amir keldi, hammaga xabar yetgan. Ular Nuraddin butun boshli Madina aholisiga hadiyasi borligini e'lon qiladi. Har bitta odamga o'zim qo'lim bilan beraman hadiya deb e'lon qiladi. Odamlar bir qancha muddat shu hadiyani olishlikka navbat turishadi. Maqsad nima? Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tushlariga kirib ko'rsatgan rasmdan odamlarni tanish, suratdan. Butun boshli Madina aholisiga o'zi qo'li bilan hadiya beradi. Lekin Madina aholisi tugaydi, hali ikkita odam yo'q. Shunda hech kim qolmadimi Madinadan meni qo'limdan hadiya olgan? Yo, hech kim qolmadi, Madinalik hech kim qolmadi. Tashqaridan kimdir bormi? Bor. Andalusiyadan kelgan ikkita tariqat ahli bor.
yaxshi solih insonlar har kuni roza tutishadi, har kuni ihson qilishadi, har kuni bomdodni Masjidun Nabiyda o'qishadi va bomdoddan keyin bomdoddan oldin tahajjuddan keyin baqiyni ziyorat qilishadi, maqtovlarni qilishadi. Iltimos chaqiringlar ularni ham. Ular kelishadi. Kelgan zahoti Nuraddinni tushidagi odamlar, ikkita odam. Ularni biroz suhbatlashadi, nimaga keldinglar, hajga keldik, Rasulullohning oldilarida turmoqchimiz, undan-bunda uylarni ko'rsak bo'ladimi? Bo'ladi. Uyga oborsa kitoblar bilan bezab tashagan, o'sha Madinaning qabriga yaqinroq bir mahalladan uy olgan. U yoqni aylanadi, bu yoqni aylanadi. Xullas, o'sha gilamni ko'tarsa, gilam tagida teshik bor. Borsa payg'ambar alayhisalomning qabrlariga bo'lsa bir 5-10 metr qolgan, kavlab qo'ygan. U har kuni baqiyaga borishi, tuproqni kavlab uydan, tuproqni oborib baqiyaga to'kar ekan ular. Qabrstonlarning ichiga. Keyin Nuraddin Mahmud Zangi rahimahulloh Masjidun Nabiyning atrofini bir qancha joyini qazdirib, atrofini qo'rg'oshindan ya'ni to'siq quydiradi. Hozir endi kimdir kelib kavlayman desa, kavlab kirib olmaydigan qilib, ya'ni. Bu hikoyani nimaga aytayapman? Bu hikoya Ibn Kasirni Al-Bidaya va Nihoya asarida kelgan. Ibn Abu Shomani, Abu Shomaning nima degan kitobi deya? Ikki shaharning fazilatlari degan ma'nodagi kitobida kelgan. Keyin Barzanjini ham kitoblarda kelgan. Bu mashhur hodisa. Tarix kitoblarining hammasida bunga o'xshagan voqealarni, bu hodisani gapirishgan. Buni nima uchun men keltiryapman? Buni bilishdan oldin, buni aytishdan maqsad islom ummatiga qarshi bo'lgan dushman tinch turmayotganligini aytyapman. 1161-yilda bo'lgan voqea. Nuriddin Zangiy 1146-yilda tug'ilgan menimcha, 1177-da vafot topgan. Shu inson bu dushmanga qarshi, dushmanning islom ummatini, payg'ambarining muborak jasadlarini o'g'irlamoqchi bo'lganligida bo'lgan hodisa. Tushlariga Rasululloh kirib, meni qutqar deyaptilar. Va bu hodisa jarayon qilyapti. Lekin o'sha voqeadan keyin bular qo'l ko'targani yo'q. Bugun o'shanga o'xshagan hodisalarni bizni ichimizda qilishyapti. Soqol qo'ygan, salla o'ragan, ko'zimizda juda haqiqatlarni aytayotgan yoki soqol salla qo'ymasa-da men haqiqat parvarman deb ichimizda turib musulmonlarni provokatsiyaga keltirayotgan, iloji boricha g'alayonga, hali o'zi bilmagan, hali o'zi tushunmagan mavzularda aralashishga va butun boshli ummatni yana hazimatga, mag'lubiyatga uchrashligiga o't qalayotganlar bor. Alloh taolo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna 'anil munkar va tu'minuna billah deganda har bir narsani o'ziga yarasha mezoni borligiga ishora qilgan. Biz amri ma'ruf qilishimiz, nahi munkar qilishimiz va o'z doiramizni yaxshi bilishimiz kerak. Bugungi hodisalar, bugungi voqealarda ko'zimizni juda ham yaxshi ochaylik. Facebook tarmoqlari, ijtimoiy tarmoqlardagi troll urunishlari, ya'ni Ali deb qo'yib olgan nomini, yana Bint Sodiq deb qo'yib olgan nomini, bu Bint Sodiq degani, bu Turkiyada turli ishlarni qilib yurgan, bu juda yaxshi bilaman, informatsiyasi bor menda. Trolling kampaniyalari bor, troll ishlarini qilayotgan odamlardan ehtiyot bo'laylik. Provokatsiyaga kelmaylik, qilishimiz kerak bo'lgan mavzularni qilaylik. Hozir shu, hozirgi vaziyatda men yana avvalgi mavzularga xulosamni aytib ketayin. Mendan bir kishi kelib, mabodo faraz qilaylik, farazan. Bir kishi kelib aytsaki, falonchilarni qamaylikmi, qo'yib yuboraylikmi desa,
Men canımını tikib bo'lsam aytaman ki qo'yib yuboringlar deyman. Mendan soriladigan guvohlikka shunaqa javob beraman. Chunki bir musulmonni qamab, uni u joyda nohaq qamashlikka 100% qarshiman. Lekin bir insonni nohaq qamalishiga 100% qarshiligim o'sha insonning fitna mavzularga aralashib turganligini oqlamaydi. Oqlamaydi. Fitna mavzulardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Piket qilamiz degan odamlardan ehtiyot bo'linglar. Piket qilamiz degan odamlar 99% yuzi berk odamlar. 1% bu o'sha xoinlar. Tashqaridan turib olib, ichkaridagi islohotlarga qarshi turli xil urinishlarni qilishyapti. Musulmonlarni ichidan yemirishmoqchi. Shu oramizda ikkita odam qoni qaynab nima qilyotganini tushunmasdan xudo uchun men ish qilyapman deb o'ylab ko'chaga chiqib piket qilyapman desa qancha-qancha musulmonlarga zarar yetadi. Undoq qilib yuborishimiz kerak, mundoq qilib yuborishimiz kerak degan gaplarga uchmanglar, uchmaylik. Bular o'sha o'zlarining vazifalaridan noloyiq shaklda foydalanishga urinayotgan odamlar. Bulardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ummat ichidan mustahkam bo'lganda hayot boshlanadi. Biz agar haqiqiy ma'noda o'zimizni vazifamizni bajarsak, butun insoniyatga haqiqiy ma'noda manfaatli ummat bo'lamiz. Bu tortishilmaydigan haqiqat. Bag'dodda Baytul Hikmani qurgan musulmonlar Andalusiyada islom madaniyatini qurgan musulmonlar, Istanbulda, Konstantiniyada o'zining madaniyatini qurgan musulmonlar 800 yil butun insoniyatga ilm fanda, madaniyatda, adabiyotda, san'atda o'rnak bo'lib keldi. Foyda yetkazib keldi. Butun insoniyat mana shu musulmon ummatidan foydalandi. Hatto ulamolar musulmonlar bo'lmasa insonlar nima yo'qotadi degan ma'noda kitoblar yozishdi. Islom ummati bo'lmasa, bugungi kunda ham hattoki islom ummati bo'lmasa odamlar manfaat tushunchasidan yo'qoladi. Manfaat tushunchasini yo'qotib qo'yishadi. Shuning uchun biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Kunlik, 3 kunlik, 4 kunlik mavzu bo'yicha boshiga musibat tushgan birodarlarimizga Alloh taolo najot bersin. Ularni zulmga uchrashligidan Alloh taolo o'zi qutqarsin. Lekin bu bilan biz fitna mavzulariga, provokativ mavzularga o'yinchi bo'lib qolishlikdan, islomimiz, dinimiz, e'tiqodimizni siyosiylashtirishlikdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Islomdan foydalanib siyosiy ochkolardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Meni aytmoqchi bo'lgan mavzuim, nima qilishimiz kerak degan mavzuga aytmoqchi bo'lgan gapim. Biz islomiy tushunchada musulmon ilk tushunishi, ilk bilishi kerak bo'lgan mavzularda diniy savodsizlikka barham berishimiz kerak. Musulmonlarning ichki mavzularida har kim o'zi bilgan o'zi tushungan, o'zi layoqatli bo'lgan mavzulargagina aralashishimiz kerak. O'zimizni oilamizni isloq qila olmayotgan bo'lsak, boshqaning oilasini gapirishdan hayo qilishimiz kerak. O'zimizning oilamizga yetarli mavzuni ajratmasdan boshqalarning mavzusiga aralashmasligimiz kerak. Islohotlar juda kichik ko'rinsa-da, o'sha kichik islohotlarda o'zimizga o'zimiz xizmat qilishimiz kerak. Xuddi Imom Buxoriyning rivoyatidagi kampir kabi bo'lishimiz kerak. Meni vazifam nima bu ummat uchun? Uni qilishimiz kerak. Bilmaganlar biladiganlarga ergashish kerak. Bilmaganlar biladiganlardan so'rash kerak. Fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun oyatiga amal qilishimiz kerak. Islom ummatini parchalash uchun shaqollar to'dasi har doim bor. Ular Ivan bo'lib George bo'lib ichimizga kira olmaydi. Ular ichimizga Mirrahmat bo'lib kirib keladi. Rahim Turdi bo'lib kirib keladi.
o'sha odamlarning nomi bilan bu ummatni ichini parchalashadi. Buni biz yaxshi anglab tushunib olishimiz kerak. E'tibor beringlar, hozir mana 100 ga yaqin inson bizni kuzatib turibdi. Bular ichida nomini Abu Iso qilib olgan, Ali Ali qilib olgan profillar orqasida musulmonligi ham aniq bo'lmagan odamlar o'tiribdi. Trollar bular. Provokatorlar. So'kadi, haqorat qiladi, unga javob bersangiz, atrofingizdagi odamlar turli xil mavzularda qoni qaynab har xil gapni gapiradi. Bu tuzoq bu. Mana shu tuzoqlarni bilib qo'yishimiz kerak. Trollarning 100 da 100 ga tupurish kerak ya'ni. Ularni juda ko'plari vazifador odamlar. Ba'zilarida biroz aql noqisligi, nuqsoni bor. Ba'zilarida o'sha nifoq bor. Ya'ni troll qilib olgandan keyin mas'uliyat yo'qoladi. Gapiraveraman, hech kim tanimaydi deb o'ylaydi. So'kaveradi, haqorat qilaveradi. Lekin yuzma-yuz kelsa, bu gaplarni gapira olmaydi, o'sha gaplarni yuzma-yuz gapira olmaydi. Bir to'da odamlar Harun al-Rashidni oldidan chiqib kelishyapsa, Hasan al-Basri rahimahulloh bo'lsalar kerak. Nima deysizlar Harun al-Rashid to'g'risida? Desa, ay, mana qaydi, ana qaydi, u mundoq odam, mundoq odam deyishadi. Ha, buni o'ziga ham ayta olasizlarmi? Desa, yo, yo, o'ziga ayta olmaymiz, qana aytamiz, aytsak bizni boshimizni oladi, undoq qiladi, mundoq qiladi desa, bizni vaqtimizda shunaqa odamlarni munofiq deylardi deganlar. O'ziga ayta olmaydi, yuzma-yuz kelib ayta olmaydi, lekin troll profil ochib olib, xohlagan gapini gapiradi. Va men shuni yaxshi kuzatib natijalarda haqiqatda shu mavzularni ko'rganim, troll profillarini ochib olganlar islamofoblar ham bo'lishi mumkin. Dahriy tushunchadagi islamofoblar ham bo'lishi mumkin. Abu falon deb qo'yib oladi. Buni bir misolini qo'ygan edim. Oysha onamiz haqida post qo'yadi, Ali haqida post qo'yadi-da, Misrdan, Iroqdan Shia Sunni urushi boshlanadi postlarda. O'zi g'irt George, oti George o'zi. O'zining nomini Oysha Siddiqa qo'yib olgan, Ali haqida nima deysan deb post qo'yadi, janjal boshlanadi. Troll profillarining orqasida shunaqa ishlar bor. Ehtiyot bo'lishimiz kerak. Life'ning ma'nosini tushunmayapman deyaptilar birodarimiz. Life'ning ma'nosini boshidan eshitsangiz tushunasiz inshaalloh. Ummatni boshqa ummatlar uchun eng manfaatli ummat ekanini yodiga qaytadan solish maqsadimiz, qilishimiz kerak bo'lgan vazifalarimizni o'rnida bajarishimiz va trollardan provokatsiya qilayotgan trollardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bo'layotgan hodisalarda har kim o'zini fikrini berishlikka, bildirishlikka albatta 100% haqqi bor, lekin piket qilishimiz kerak, bunt qilishimiz kerak, u yoqni ko'tarib olishimiz kerak, bu yoqqa chiqib ketishimiz kerak degan mavzularning hammasi tuzoq. Tuzoq. Bu Mir Rahmat aytayapti, hamma joyga chiqib turib nimandir yozinglar, ko'rsatinglar, pitsachi ham undoq qildi. Bu tuzoq hammasi, ushlab bermoqchi hammani. Ruhatga oldirmoqchi. Ko'zingizni oching, provokatsiya bu. Sizni qamashsa, unga oylik berishadi. Chunki qamalgan odamlarni inson huquqlarini himoya qilaman deydi. Inson huquqlari himoyachisi deb yoziladi, xoin deb o'qiladi. Hozir shu, shunaqa hozir. Inson huquqlarini himoya qiladigan tashkilotlarga Soros pul beradi. George pul beradi, ya'ni George pul beradi inson huquqlarini himoya qilish. Huquqlarimizni himoya qiladigan Soros tashkiloti bor. O'ylayapsizlarmi? Inson huquqlarini himoya qilarmish. Piket qilarmish. Qo'liga qog'oz olib chiqib, hamma joyga rasm qo'yib qo'yish kerakmish.
Xullas, bu gaplarimiz samimiy musulmon birodarlarimizga bizni gaplarimizni olishga hamma majburiy demaymiz. Bunday narsa gapirishdan xijolat qilamiz. Ko'zimizni ochaylik, sovuqqonlik bilan duo qilaylik. Mazlum birodarlarimizga Alloh taolo najot bersin. Fitnali mavzulardan ehtiyot bo'laylik. Mana Rahima Turdiyeva yo'q bo'lib qoldilar. Bizda tovuqni kurka bo'lib qoldi deydi, kurk bo'ldi deydi. Boshqa joyda nima bo'ladi? Mana bu Rahima Turdiyeva kurk bo'lib qoldilar. Menimcha, shu provokatorlarning asoschilari edi shular. Qancha odamning ruhatini shular orqali topishgan bo'lish ehtimoli bor. Ya'ni dushman shunga o'xshagan mavzularda shulardan foydalandi. Foydalanadi, bu ish bu. Meni aytayotgan gaplarimda men juda yaxshi bilaman, menga xatar ko'p. Yuzim bor, ochiq, hamma joyda hamma taniydi meni. Aytayotgan gaplarimdan birorta insondan manfaat kutayotganim yo'q, menga bir narsa beringlar deyotganim yo'q, demayman ham buni. Lekin meni gaplarimni eshitgan odam yoki gaplarimda mantiqan xulosa olayotgan odam manfaat oladi inshaalloh. Manfaati bor. Islom ummatining boshida har doim imtihon bor dedim. Imtihon bor, kimdir qamaladi, kimdir quvuladi, kimdir qatl qilinadi. Islom ummatining boshidagi narsalar bular. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. U kishi Rasulullohdan so'raganlar: "Ya Nabiyalloh, ayyun nas ashaddu bala?" deganlar. Ey Allohning nabisi, ey payg'ambar, odamlar ichida eng ashaddiy imtihonga kim ro'baro bo'ladi degan. Shunda Rasululloh aytadilarki, al-anbiya deganlar, payg'ambarlar deganlar. Summa man, undan keyin kim deganda, summa allazina yalunahum deganlar. Keyin shularga yaqin iymonida, sodiqligida, sadoqatida yaqin odamlarga imtihonlar keladi. Keladi imtihonlar. Payg'ambar alayhissalomga kelgan imtihonni boshqa odamlar ko'tara olmaydi. Hatto aytardilarki, boshim shunday og'riyaptiki, buni oddiy inson ko'tara olmaydi derdilar. Menga ikkita odamning bosh og'rig'ining og'rig'i beriladi derdilar. Sahobalardan ba'zilari aytardiki, sizga ikkita odamning ajri ham beriladi da deganda, ha shundoq derdilar. Iymoni bor odamga imtihon keladi. Imtihon Alloh subhanahu va taolo tomonidan keladi va imtihonga uchrayotgan odam o'sha imtihonda javobgar bo'lib chiqib ketishligi yoki o'sha imtihondan ajr yoki kafforat bilan chiqib ketishi mumkin. Men ajr va kafforatni taklif qilyapman. Javobgarlikni emas. O'zingdan o'tdi, o'zingdan o'tdi degan gapni bo'ynimizga qo'ymasligimiz kerak. Ya'ni bo'ynimizga olib ketmasligimiz kerak bunday mavzularda. Allohdan keldi bu imtihon, men qiladigan ishimni to'g'rilashim kerak deyishimiz kerak. Ya'ni tomdan yiqilib tushgan odam javobgar bo'lmaydi, tomdan o'zini tashavorgan odam javobgar bo'ladi. Farqi bor ikkalasini. Yiqilish bir xil. Bir xil masofadan tushyapti. Lekin o'zi tashavorgan odam javob beradi. Yiqilib tushgan odam javobgar bo'lmaydi. Ajr oladi yiqilib tushgan odam. Haq subhanahu va taolo bizlarni haqqa moyil qilsin, qalblarimizni ixlos samimiyatga to'ldirsin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning manhajlarida bardavom yashashligimizda Xudoy taolo o'zi kuch-quvvat bersin. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak jasadlarini o'g'irlamoqchi bo'lgan dushman bugun ummatning iymonini o'g'irlamoqchi bo'lyapti. O'sha ummatning iymonini o'g'irlamoqchi bo'layotganlarga qarshi Nuriddin Mahmud zangilarni Alloh taolo o'zi chiqarsin. Yerlarimizni bosib olgan sionistlarni boshini yerlarimizdan haydab chiqaradigan Salohiddin Ayyubiylarni ummat orasidan chiqarsin. Buning uchun biz ichkaridan mustahkam bo'lishimiz kerak. Ichimizda bunaqangi ixtiloflarga, bunaqangi shaxsiy adovatlarga to'lib toshib, troll kampaniyalarni gap so'zlariga
aldanib, bir-birimizga adovat urug'ini sochishligimiz to'g'ri emas. Samimiy, xolis, haqni gapiryapman deyaptimi? Biz ham haqni gapirishimiz kerak. O'zimizni to'g'ri yo'lda o'nglashimiz kerak. Savol-javoblarga mayliga o'taylikmi? Nechi bo'ldi soat? Batareya suvga qotdi, 10 bo'lib qotdi. Savol-javob qilamiz desak, savol berildimi mavzuga aloqador? Mavzuni xulosalab qo'yay. Mavzu Islom ummati doim imtihonda, sinovda. Buni esdan chiqarmasligimiz kerak va yaxshilikning qadarda, yaxshilik va yomonlik qadarga bog'liq ekanligiga iymon keltirishimiz kerak. Hargiz provokatsiyalarga uchmasligimiz kerak. Boshimizga bir musibat tushsa Allohdan deb bilishimiz kerak. Bu musibatimizni to'g'ri ma'noda ummatga, musulmonlarga, o'zimizga, oilamizga, atrofimizga, jamiyatimizga zarar kam miqdorda, foydasi ko'proq miqdorda qozonib, yutib chiqib ketish yo'lini o'ylashimiz kerak. Buning uchun tajriba egalaridan, ilm ahllaridan, bu ishning ustalaridan maslahat bilan qilishimiz kerak. Yosh, hali tajribasi yo'q, qoni qaynagan odamlarning provokatsiyalariga uchmasligimiz kerak. Boshimizga kelgan musibatlarni bahona qilib, boshqa muammolarimizni siyosiylashtirayotganlarga quloq solmasligimiz kerak. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning jasadlarini, muborak jasadlarini o'g'irlamoqchi bo'lgan dushman hali o'lgani yo'q. Esdan chiqarmasligimiz kerak. Ular har doim chegarada poylab turishibdi. Qachon bu ummatning ichidan portlash bo'ladi-yu, biz kirib ularni o'zimizga bo'ysundiramiz degan harakat turibdi. Ummatning uyg'onayotganligi, ummatning boshqa insonlar uchun eng manfaatli ummat ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Siz butun insoniyat uchun chiqarilgan xos ummat ekanligingizni esingizga solyapman men. Esingizdadir, lekin yana qaytadan esingizga solyapman. Buni esdan chiqarmasligimiz kerak. Bu muammolardan foyda bilan chiqib va butun insoniyatga foyda berishlik uchun diniy savodsizligimizga barham berishimiz kerak. Islomiy birodarligimizni qaytadan jonlantirishimiz kerak. Musibatga uchragan birodarlarimizni haqqiga duo qilishimiz kerak. Fitnachilarni doim eslatib, ogohlantirib turishimiz kerak. Bu fitna bu, deyishimiz kerak. Troll kampaniyalari, trollinglarni ignore qilishimiz kerak. Men qayta aytayapman, shu bugunni o'zida ham 20 ga yaqin trollni blokladim. Troll hujumlari bor. Taxminim bo'yicha shu Muhammad O'g'izxonmidi? Muhammad O'g'izxon bor edi. Men Muhammad ismidan ko'ra Muhammad To'ng'izxon deb yozardim. Ko'pchilik biladi. Shuni ochiq-oydin islom dushmanlaridan ekanligini ilk kunlarda aytganman ko'pchilikka. O'sha paytlarda ham menga nisbatan har xil gaplarni gapirishgan. Qattan bilasiz deyishadi. Bu faxr ma'nosi emas, faxrlanib aytadigan gap emas. Tavfiq ilohiy mana Bint Sodiqqa o'xshagan shu Muhammad O'g'izxon nomi bilan trolling ishlarini qilayotgan odamlarni do'stlari, yaqinlari ichida bizni ixlosmandlarimiz bor. Bizga ixlos qiladigan, bizni hurmat qiladigan odamlar bor. Alloh taolo o'shnaqalarni chiqaradi-da o'zi. Ular menga ularning informatsiyasini tashaydi. Qatta turadi, ertalab nechida turadi, kechqurun qayerda yotadi, kim bilan gaplashgan, kimga rasmini jo'natgan, kimga sevgi xati jo'natgan, qaysi ishitchi bilan gaplashgan, hammasini berishadi menga. Hozir o'qilmagan xatlarim 200 dan oshib. O'qilmagan, vaqt yo'q, ya'ni o'qiy olmayotganlarim. Bu buni kimdandir oladi, xavfsizlikdan oladi degan odamlar bor, yozayotganlar bor. Trollar shunaqa deyshadi. Ularning tushunchasi shu. Hali men bir misol keltirdim. Undan ortig'ini tushunisha olmaydi. Tushuncha shu. Ko'rmagan narsasini tushuna olmaydi odam. Ajoyib mantiq bor. Ateistlar Allohni inkor qilishadi degan gap bor-a? Mantiqda shunday gap bor. Yo'q bo'lsa nimani inkor qilishadi?
Alloh yo'q bo'lsa, nimaga uni inkor qilishyapti? Borki inkor qilishyapti. Bu ani tushunchasi yo'q odamlar ham shu. Nimaga bu informatsiyalarni biladi? Ha, unga falonchilar aytib beradi, deydi. Tushungan joyi shu. Mana sizga bitta sirni ochyapman. Ey, menga dushmanlik qilmoqchi bo'lgan trollar, atrofingizda meni do'stlarim bor. Sizlarni menga sotishadi. Bitta sirni ochib qo'yay. Binti Sodiq nomi bilan faoliyat yuritayotgan uni qizdan ehtiyot bo'linglar. Fatimayi Siddiqa nomi uni. Asl nomi Rano. Namanganlik qiz, Jobir degan dadasi bor. Bu o'zi Qirg'izistonda hozir juda ko'p odamlarni duoi batiga sabab bo'lib yuribdi. Hozir O'zbekistonda menimcha. Ehtiyot bo'linglar, troll ular, provokatorlar, ehtiyot bo'linglar. Umma Abdulaziz degani hozir boshqa nom bilan, Zamira nomi bilan profil ochibdi. Troll odamlar, shaxsi kimligi ma'lum bo'lsa-da, provokatorlar. Provokatorlar. Shu Binti Sodiq degani menga haqorat qilib yozyapti. Haqorat qilmasa, bunaqa tashlanmasa va musulmonlarga zarari yetmay tursa, men bilgan alanda, men bilgan doirada. Ko'zim tushmaydi, esimga tushmaydi. Ko'zim tushgunchini aytayapman men. Bir ayol bilan ko'rishgan, 3 kundan keyin uyini turli odamlar bosgan. Ehtiyot bo'linglar. Bunaqangi narsalarda biz nima qilishimiz kerak degan narsaga javob beryapman. Bu ijtimoiy tarmoqlardagi bu taxminan 7-8 yillik tajribamdan kelib chiqib aytayotgan gaplarim. Mazlum birodarlarimizga yana qaytadan aytaman, duo qilamiz, Alloh taolo najot bersin va fitna mavzulariga o'ralashib qolgan, qalbiga fitna kirib qolgan birodarlarimizga ham najot bersin. Bu ichkariga kirib qamoqxonada uchragan musibatdan qalbiga fitna kirib uchragan musibat og'irroq. Qamoqdan bir kun Allohning rahmati bilan inshaalloh chiqadi, lekin fitna kirgandan keyin chiqishi juda qiyin bo'ladi. Juda qiyin masala, chunki fitna shunaqa narsaki, insonni qalbiga kirsa, u o'zi qilayotgan yomon ishlarni yaxshi ish deb yaxshi ko'rib qoladi. Yaxshi ko'rib qolgan ishini inson tark qila olmaydi. Mana bu mavzulardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Alloh taolo bu oz fursatlik umrimizda shariatga, dinga, musulmonlarga manfaati tegadigan musulmon bo'lishimizni nasib qilsin. Nifoqdan, kufrdan, shirkdan, zalolatdan, toyilishlikdan Alloh taolo bizlarni asrasin. O'ziga sodiq musulmonlar safida jamiyatida bo'lishimizni nasib qilsin. Yurtimizni, xalqimizni, millatimizni bugungi kufr tuzumidan, dahriylik tuzumidan qutulgan mustaqillik kunimizni muborak qilsin. Bu islohotlarimizni yanada rivojini bersin. O'tgan ulamolarimizni Alloh taolo o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Atrofimizdagi dushmanimizni tanishimiz juda katta manfaat. Juda katta manfaat. Dushmanni tanish juda katta ish. Urush strategiyalarida eng katta yutuqlardan biri ilk avval dushmanni tanish kerak. Kim dushmaningiz kim? Tanishingiz kerak. Dushmaningizni tanimasangiz, oldingizda turib eng nozik joyingizga pichoq tiqib oladi. Bilsangiz, ehtiyotingizni qilib turasiz. O'sha dushmanlarni tanib, ularga nisbatan zirak, zakiylik bilan muomala qilib, ularga aldanmasdan yutuq bilan chiqishligimizda Alloh taolo o'zi barchamizga nusrat bersin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.